Kuzatuvchilarimiz, barchalarni hayit ayyominglar bilan tabriklaymiz, barchalarga baxt va saodat tilab qolamiz. Bayram munosabati bilan quyidagi mahsulootlarimizga 4-5-iyun kunlari katta chegirma e'lon qilamiz. California Gold Nutrition kollagen aplarimizni 206 grammligini оптом ga 200 mingdan xarid qilsanglar bo'ladi. Undan tashqari Swiss multi kollagenlarimizni оптом ga 175 mingdan xarid qilsanglar bo'ladi. Turkiyani Day to Day suyuq kollagenlarini 400 mingdan sotganmiz. Ayyom munosabati bilan 385 mingga xarid qilsanglar bo'ladi. Buni ichida hadya sifatida ayollarimiz uchun maxsus косметичка ham qo'shib beriladi. Vital kollagenlarimizni 567 grammligini 35 dollardan xarid qilsanglar bo'ladi. Vital kollagenlarimizni 680 grammligini 42 dollardan оптом ga xarid qilsanglar bo'ladi. Eslatib o'taman, aksiyamiz faqatgina 2 kun, 4-5 iyun kunlari amal qiladi.